yigirma oltinchi qism namrud qissasi birinchi voqea juda sovuq qotib ketyapman ma chakmonimni kiyib ol unutdingmi arabiston bandargohlaridan chiqib shimolga qarab ketyapmiz ku hozir qayerdamiz sitsiliya orolida italyanlar sichiliya deyishadi o'rta yer dengizidagi eng katta orol bu ota onam shu yerga kelishlari ham mumkinmi kim biladi deysan o'g'lim qayerga borsak ham hamma joyda ularni surishtiramiz siz bo'lmasangiz nima qilardim janob kapitan men bo'lmaganimda ota onangni oldida issiq chodirda mazza qilib o'tirgan bo'larding yangi sog'ilgan sutdan ichib menga bu yer rosa yoqdi zo'r jamoangiz bor ekan sizlardan ko'p narsani o'rganyapman lekin ota onamni ham rosa sog'indim yetib keldik yur senga italiyaning go'zal me'moriy asarlarini tomosha qildiray go'zalarni qarang buncha chiroyli sitsiliya oroli kulolchilik san'ati bilan ham mashhur umuman bu yerda san'at hunarmandchilik kuchli rassomchilik musiqa adabiyot me'morchilik ham rosa rivojlangan qandolatchilik shirin kalbasalar, mevalar bilan ham mashhur men shu skripkani sotib olaman rosa ku. bor yiqqan pulingni shu chiyildoq yog'och qutiga sarflaysanmi marjon bu oddiy emas, lolo qadimiy musiqa asbobi bu eski narsani olmoqchimisan musiqa asboblari eskirgan sari ovozi go'zallashib qiymati ham ortib boradi rostanmi ha rostan qanaqa qilib chaladi ko'rsatchi ziyod qara barokko uslubida qurilgan cherkov u qizil rangga bo'yalganmi yo'q ular jigarrang toshlardan qurilgan ovozi rosa xunuk ekan ha lolo chalayotgan lo, bo'lsa kerakda kapitan kapitan marjon menga so'kindi yosh bola bo'lmanglar nima dedi u u meni namrud dedi shunaqa dedingmi marjon ha kapitan shunaqa dedim men unga skripka chalishni o'rgatsam rahmat rahmatni o'rniga meni masxara qildi bunday yomon va jirkanch sifat bilan haqoratlamasliging kerak edi namrud yomon so'zmi men bilmas ekanman nonko'r degani deb o'ylar ekanman namrud so'zi jabr qiluvchi zo'ravon degani qur'oni karimda qissasi kelgan namrud eng zolim podshoh eng yomon odam bo'lgan nega u qanday yomonlik qilgan janob kapitan aytib bering namrud ibn kanon Bobilning podshohi bo'lgan uning podshohligi 400 yil davom etgan u xalqni zulm va nihoyatda qattiq qattiqqo'llik bilan boshqargan tarixda 4 kishi butun dunyoga podshohlik qilgan ulardan ikkitasi musulmon bo'lgan zulqarnayn bilan sulaymon alayhisalom. qolgan ikkitasi kofir bo'lgan biri baxtun nasir ikkinchisi mana shu namrud nega bu dala hosilsiz ilgari ko'rmagan ekanman bu dala emas kambag'allar qabristoni hazrat oliylari Dar bo daryo bo'yidagi shunaqa keng chiroyli vodiydan boshqa joy qurib ketganmi qabriston uchun muhandis kushi qani xizmatingizdaman hazrat oliylari bu qabristonni hozirroq buzib o'rniga bog' qilasanlar tushundingmi bosh ustiga hazrat oliylari lekin o'lganlarning suyaklarini nima qilaylik biror yoqqa olib borib tashlang u kishi bosh rohib ozar xizmatingizdaman hazrati oliylari kecha ibodatxonaga bordim u yerda faqat butlar bor ekan nega birorta haykal yo'q mendek ilohga nega haykal yasamagansanlar yasaymiz hazrati oliylari bu haykal kuch qudrat donishmandlik ulug'lik va zakovat ilohi bo'ladi keyingi safar borganimda tayyor bo'lsin hazrati oliylari munajjim banura kelgan ekan izn so'rayapti kersen tezroq mana bu yerga o'tir banura yulduzlarga qarab jiddiy xatar ko'ryapman uni hech kim bilmasligi kerak nima ekan u shu yili bir o'g'il bola tug'iladi u sizni ham saltanatingizni ham yo'q qilar ekan tug'iladi demak hali tug'ilmaganmi ha u hali onasining qornida yaxshi Ona uni hozirroq yo'q qilishga ulguramiz bizni qayoqqa olib ketishyapti sumayya to'g'risini aytsam bilmayman qo'shni kecha uyda erim qulog'imga namrud solim deb pichirlagan edi shuni ham kimdir yetkazibdi shekilli ering shunday degan bo'lsa nega endi bizni olib ketishyapti erim juda pichirlab aytgan edi men nima deganini umuman tushunmadim birinchidan men seni tanimayman ikkoving boshimizga balo keltirdilaring nega hukumatni yomonlaysanlar o'zi ovozlaringni o'chiringlar hoy jim ketinglar Bola qimirla biz og'ir oyoq bo'lsak qanday qilib tez tez yuramiz janob vazir hozir qamchi bilan uraman yugurib ketasanlar bo'la qolinglar podshoh namrud kutib qolmasinlar hazrati oliylari birorta homilador ayol qolib ketmadimi javob berasanmi nega jimsan albatta hazrati oliylari yaxshi bular bolasini tug'magunicha ishonchli joyda saqlaysan kechirasiz hazrati oliylari ularni joylashtirishga mehmonxonalar yetmaydi mehmonxona ey ahmoq ular mehmonmidi mehmonxonaga joylaydigan kechirasiz hazrati oliylari nima deysiz ularni otxonaga joylashtirishsinmi otlarni <laughs> bezovta qilma birorta omborga tiq hammasini tuqqandan keyin nima qilamiz tug'ilgan qiz bolalarni podshohni g'aramiga olasan o'g'il bolalarni-chi? o'g'il bolalarini bitta qo'ymay o'ldirasan qayoqqa ketyapsiz ozir sekin singlim sekin xotinim yashiringan toqqa ketyapman bormang ozar homilador xotiningiz yashirinib qolganini namrud bilib qolsa nima bo'ladi namrud menga -e ishonadi chunki ibodatxonaning bosh rohibiman men unga bir haykal yasab endi siz ham oliha bo'ldingiz dedim lekin unga to'liq ishonib qolmang iltimos to'g'ri aytasan xotinim tug'sa nima qilishimni bilmay boshim qotyapti yaxshisi balog'at yoshiga yetgunicha onasi bilan g'orda <laughs> yuraversin mayli tezroq borib <laughs> unga ovqat bering rosa och qolgandir <laughs> daryo qasrimning derazasi oldidan o'tsin anavi qishloqlarni buzib tashlanglar xudo haqqi uylarimizni buzmang hazrat oliylari sen kimsan kim senga gapirishga ruxsat berdi meni ismim xora hazrat oliylari dehqonlarimizdan biriman shu yerda yashayman ovozingni o'char ming darra urilsan ilohiy podshohga gapirgani ge uchun hozarning <laughs> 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 xotini o'g'il farzand ko'rdi bu farzand ibrohim alayhissalom edilar ona chaqalog'ini namrudning zulmidan saqlash uchun tog'dagi g'orda yashirinib yuraverdi nihoyat ibrohim alayhissalom xushsurat yigit bo'lib yetishdilar akajon hozir siz ibrohimning oldiga ketyapsizmi ha ulardan xabar olib kelay nimaga xomush ko'rinasiz u hech gapimga kirmayapti olihalarimizga ibodat qilmayman deydi bu ilohalaringiz oddiy toshlar yog'ochlarku deydi mayli majburlamang ibrohim odobli rahmdil go'zal xulqli yigit umrimda uningdek go'zal insonni ko'rmaganman hammasi bo'lgani uchun yonini olyapsanda yo'q ozar ibrohimni ko'rgan har qanday odam shunday deyapti u butunlay boshqacha inson qani edi menga quloq solib bizni olihalarimizga ibodat qila qolsa qachon qarasang yolg'iz o'tirgan bo'ladi oyga quyoshga tikilib tafakkur qilyapman deydi nimani o'yladi hech tushunmayman chaqirdingizmi hazrati oliylari ha menga qara banura men uyqusizlikdan qiynalyapman kechirasiz hazrati oliylari men tabib emasman ko'nglim g'ash nimadir menga tahdid solayotganday tuyulaveradi oldin ham aytganman hazrati oliylari sizni ham saltanatingizni ham yo'q qiladigan o'g'il tug'ilgan qanaqa o'g'il o'sha yili tug'ilgan hamma chaqaloqlarni o'ldirib tashlaganman ha hammasini o'ldirgansiz lekin dushmaningizni emas ablah yaramas yolg'onchi bir kuni o'ldiraman seni banura rahmat sizga hazrati oliylari ketsam maylimi yo'q to'xtab tur kim u o'sha meni dushmanim u haqda hamma narsani ayt menga tayyor turishim kerak u o'zi kelib siz bilan uchrashadi qachon keladi qayerga keladi buni faqat olihalar biladi men o'zim olihaman hech kim meni o'ldira olmaydi tushundingmi namrudning kuch qudrati shu darajaga yetdiki o'zini iloh deb e'lon qilib unga sajda qilganlargagina ovqat beradigan bo'ldi vaqt kelib allohning halili ibrohim alayhissalom aqlan va jismonan kamolotga yetdilar alloh taolo u zotga haqni anglatib payg'ambarlikni nasib etdi va odamlarni haq dinga chaqirishni buyurdi hay odamlar xayr ehsonimning qullari bu ovqatni sizlarga rizq qilib berishga qaror qildim menga shukr qilib sajda qilinglar menga ovqat berishmadi hazrati oliylari chunki sen menga yaxshi ta'zim qilmading endi ochlikdan o'lib ketasan bitta xurmo qanday qilib erim ikkimizga yetadi o'chir seni deb bir marta boshimizga balo kelgani yetmaydimi tez bo'linglar ta'zim qil hammang senchi xoy yigit sen, sen nega menga ta'zim qilmayapsan yo ya mendan boshqa ilohing bormi ibrohim alayhissalom ha mening robbim tiriltiradi va o'ldiradi dedilar men ham xohlaganimni tirik qoldiraman xohlamaganimni esa o'ldiraman masalan mana manavini tirik qoldiraman podshohimizga shon sharaflar bo'lsin Mana manavinisini esa o'ldiraman gunohim nima zolim ollohim undan o'zing qasos ol ko'rdingmi xohlasam tirik qoldiraman xohlasam o'ldiraman ibrohim alayhissalom mening robbim quyoshni sharqdan chiqaradi sen uni g'arbdan chiqarchi dedilar sizga nima bo'ldi hazrati oliylari nega indamay turibsiz tabiblar qani u zotga nima bo'lgan bilmayman nega bilmaysiz tabibmisiz o'zi bu holatni tabobat ilmi davolay olmaydi mana o'zingiz muhandissiz osmon qanday qilib ustunlarsiz turganini bilasizmi yo'q bu koinotning sirlaridan biri podshoh namrudga ke yetgan kasallik ham sizu biz sababini bilmaydigan kasallik ekan olimlar suhbatidan hech narsa tushunmadim xo'sh siz aytingchi banura podshoh namrud tuzaladimi menimcha namrud bu dardni yengib o'tib oldingidan ham kuchliroq bo'lib ketadi mehribon rahmli allohning nomi bilan alloh podshohlik berib qo'ygani uchun ibrohim bilan uning robbi haqida hujjat talashgan kimsani ko'rdingmi ibrohim mening robbim tiriltiradi va o'ldiradi degan edi u men ham tiriltiraman va o'ldiraman dedi ibrohim alloh quyoshni mashriqdan chiqaradi sen uni mag'ribdan chiqarchi degan edi kufr keltirgan kimsa lol qoldi alloh zolim qavmlarni hidoyatga solmaydi baqara surasi 258 oyat buyuk allohning kalomi haqdir namrud qissasi shu joyda tugaydimi yo'q o'g'lim qissa hali endi boshlanyapti unda oxirigacha aytib bering quyosh botay deb qoldi bandargohga qaytib yo'lga tushishga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak namrud hikoyasichi çi... uni ertaga aytib beraman inshaalloh. film islom portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o' tarjima va ovozlashtirish ishlarini qur'on nuqta uz sayti xodimlari amalga oshirdi islom nuqta uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi loyiha rahbari hasanxon yahyo abdulmajid prodyuser abdulvohid sattiyev tarjimon iskandar ashudov ilmiy muharrir akmalxon mirhamidov badiiy muharrir ozod munaffaq dublyajda artistlardan <imitation> mahmud ismoilov barno qodirova naziza azizzoda ahror alijonov oybek tohirov bobur do'smatov jamoliddin abdujabforov nuriddin do'stbekov jasur sharofiddinov isabek mastonov va sberzod muhammadkarimov ishtirok etishdi dublyaj rejissyori ulug'bek shoynazar آواز ریسور جسور آچیل ویدیو مخندیس محمد صادق اکرام محور اخبار یخیان